Bu paxta maydonimiz Xitoy paxta navining Hinzuala 58 navidan ekilgan. 52 yoki 58 aniqini men ham bilmadim. Tashmasam 50 shunday bo'lgan. Bu paxta navimiz Xitoy. Kecha mana aminoasid preparatlar bilan ishlov berdik. Dastlabki birinchi ishlovini. Mana ko'rib turganingizdek, hosil shoxlari shakllanishni boshladi. Bu paxta navini boshqa paxta navlardan asosiy farqi nimada? Hosil shoxlari 45 gradus o'tkir burchak hosil qiladi. Shuning uchun ham yagonada biroz qalinroq qo'yiladi va tez g'ovlaydi. Shu narsani hisobga olish kerak. Tez g'ovlaydi deb zudlik bilan entajam sepib qo'yish xato bo'ladi. Ko'proq bunda dastlabki gul ko'ringandan keyin entaja mana bo'g'il qisqartiruvchi preparatlarni ishlov bersa juda yaxshi maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana butun dalamiz umumiy maydon hozir ko'rinishi. Xudo xolasa qolgan ishlarni amalga oshirib keyingi holatini ham ko'ramiz.